Darvozamiz balandligi 3,50 размер da, eni ham 3,50, отдельный atrofida 30 santimetrdan tumon joylashtirib berdik. Tumonni ham orqasiga 1,8 list bosib, oddiy fason sistema listdan joylashtirdik. Ideal holatda chiqdi. Darvozamiz 12lik shivlerdan taxlangan, 6 ga 4 profil, orqasi 1,8 list qilingan, 0,8 0,9 qalinlikda oddiy fason listdan joylashtirilgan. Ideal holatda chiqdi. Devorga bir xilgina tagida gullar endi fasad berilgan. Mana shu стекловата urilgan. Darvozalarimizda hozirgi zamon talabiga javob beradigan darvoza bo'libdi. Sizlarga bundan kattakon rahmat. Ochiq yopishlari ham, metallari ham, hammasi joyiga. Sizlarga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Ishlaringizga omad tilaymiz. Mana shu darvozalar yaxshi kunlarga, to'y tomoshalarga xizmat qilsin. Doim sizlarga kuch quvvat bersin. Rahmat, yaxshi kunlarga, to'ylarga xizmat qilsin. Rahmat. Salomat Mayli, bo'ling. salomat bo'ling. Charchamang.